uchinchi trek ikkinchi soat sakkizlar bo'lib qolgandi ikkovlari ham bakaliyevning uyiga lujindan ilgari yetib borish uchun shoshilinch qadam tashlar edilar bu odam kim o'zi deya so'radi razumixin ko'chaga chiqishlari bilan bu o'sha svidregayev degan zamindor singlim shuning uyida murabbiya bo'lib xizmat qilib yurganda uni xafa qilishgan shu odam singlimni yo'ldan urmoqchi bo'lib toza taqib qilgan keyin uning xotini marfa petrovna singlimni uydan quvib yuborgan o'sha marfa petrovna keyin donyadan kechirim so'ragan yaqinda to'satdan qazo qilibdi deb eshitdim kecha o'shani gaplashgan edik negaligini o'zim ham bilmaymanu lekin men bu odamdan juda qo'rqaman u xotinini qabrga qo'ygan zahoti bu yoqqa qarab yo'l olibdi juda g'alati odam ko'rinadi bir narsaga qattiq ahd qilganga o'xshaydi u nimanidir biladiganday dunyani undan saqlash kerak shu gapni senga aytib qo'ymoqchi edim eshityapsanmi saqlash kerak degin abdu rmao u nima ham qila olardi bo'pti rod menga ishonib shunday deganing uchun rahmat saqlaymiz albatta saqlaymiz qayerda turadi u bilmayman nega so'ramading eh chatoq mayli o'zim bilib olaman sen uni ko'rdingmi deb so'radi raskolnikov biroz jimlikdan so'ng ha ko'rdim yaxshilab ko'rib oldim sen uni rostdan ko'rdingmi yaxshi ko'rib oldingmi ta'kidlab so'radi raskolnikov ha aniq taniq ko'rib oldim mingta odamning ichidan bo'lsa ham tanib olaman men odamlarning basharalarini yaxshi xotirlab qolaman e yana jim bo'lib qoldilar h hmm. shunday bo'lsin g'o'ldiradi raskolnikov bo'lmasa bilasanmi menimcha menga shunday bo'lib tuyuladiki balki bu bo'lmag'ur g'ayoldir kim bilsin nimani gapiryapsan gapingni uncha tushunolmay turibman mana siz hammangiz deya davom etdi raskolnikov tirjayib meni telba bo'lib qolgan deysizlar endi men o'zim ham rostdan ham telba bo'lib qolgan bo'lsam kerak va hozirgina sharpa ko'rdimmikin deb o'ylab qoldim e senga nima bo'ldi o'zi yana kim biladi deysan men balki chindan ham telba bo'lib qolgandirman va shu kunlar ichida ro'y bergan hodisalarning hammasi ehtimol butunlay ro'yodir hayolot ichra ro'y bergandir eh rody yana sening asablaringni buzishibdi u nima dedi o'zi nega kelibdi sening oldingga raskolnikov javob bermadi razumixin bir daqiqa o'yga cho'mdi endi menga quloq sol deb gap boshladi u sening oldingga kelgan edim uxlab yotgan ekansan keyin ovqatlandik undan so'ng men parferiynikiga bordim zametov haliyam uning oldida ekan men endi gap boshlamoqchi bo'lgundim o'rinlata olmadim hech gapim gapga bermadi ular xuddi gapga tushunmaydiganga yoki tushuna olmayotganga o'xshaydilar lekin bundan zig'ircha ham tortinayotganlar yo'q men parferiyni deraza oldiga olib borib tushuntira boshlagan edim keyin nima uchundir sira gapimiz bir biriga yopishavermadi u nuqul ko'zini chetga olib qochadi men ham uning yuziga tik qarolmadim keyin men basharasiga mushtimni da akang aylansin mendan ko'radiganingni ko'rasan dedim baqrayib qarab indamadi e senlardan o'rgildim dedimu qo'l siltab chiqib ketdi juda ahmoqona ish bo'ldida zametovga bir og'iz gapirmadim bilasanmi juda xafa bo'lib ketdim o'zimcha ishning rasosini chiqardim chiqardimu deb o'ylab zinadan tushib borayotganimda boshimga bir antiqa fikr kelib qoldi menga qara nega biz o'zimizni o'tga cho'qqa urishimiz kerak ekan mabodo senga bir ziyon yetadigan tomoni bo'lganda yoki boshqa bir jihatdan deylik xavfim bor deb o'ylasang unda albatta tashvishlansa arziydi vaholanki senga nima senga bu ishning hech qanday aloqasi yo'q yallo qilib ko'nglingni keng qilib yuraver hali o'zlari kulgiga qolishadi men sening o'rningda bo'lganimda hatto ularni jindak laqillatib yurgan bo'lardim hali keyin borib o'zlari qanchalar hijolatga tushisharkan parvo qilma keyin bir pipalaymiz ularni hozir sizlardan kulib yuraveraylik gaping juda to'g'ri deb javob berdi raskolnikov hali ko'ramiz ertaga qani sen nima derkinsan ichida de o'yladi u qiziq shu paytgacha razumiin bor gapni bilgandan so'ng nima deb o'ylarkan degan fikr biror marta ham uning xayolidan o'tmagan edi raskolnikov shuni xayolidan o'tkazdi da razumixinga diqqat bilan qaradi razumixin parfiriyning oldiga borganligi haqidagi gap uni deyarli o'ziga jalb qilgani yo'q undan beri qancha suvlar oqib o'tdi axir bino yo'lagida ular, yola ular lujinga duch keldilar u rosmina soat sakkizda kelib ayollar turgan xonani qidirayotgan ekan hammalari ichkariga bir birlari bilan salomlashmasdan indamay kirib bordilar yigitlar oldinga o'tib ketishdi pyotr petrovich esa odob yuzasidan paltosini yechib ushlangan kishi bo'lib dahlizda tutilib qoldi pulxeriya aleksandrovna darhol uni kutib olgani eshik tomon yurdi donya akasi bilan ko'risha boshladi pyotr petrovich xonimlar bilan ortiq darajada savlat to'kib hiylagina iltifot ko'rsatib salomlashdi shunday bo'lsa ham har holda xuddi bir narsasini yo'qotib qo'ygan odamday andak qovusholmay turdi pulxeri aleksandrovna ham bir muncha o'zini yo'qotib qo'yganday bo'ldi lekin darhol yig'ilganlarni ustida samovar qaynab turgan to'garak stol atrofiga o'tqazishga shoshildi dunya bilan lujin stolning ikki chetiga bir birlariga ro'parama ro'para o'tirdilar razumihin bilan raskolnikov esa pulxeriya aleksandrovna bilan yuzma yuz o'tirishdi razumixin lujinga yaqinroqda raskolnikov esa singlisining yonida edi bir zum suv quyganday su jim bo'lib qoldilar petr petrovich shoshilmasdan atir hidi anqib turgan batist ro'molchasini chiqardida burnini qoqdi uning butun afti angoridan hamiyati ozor topgan lekin o'zining yaxshiligiga ishongan odamning orani ochiq qilib olishga qat'iy sur'atda ahd qilganligi shundoq sezilib turardi u boya dahlizga kirib kelgandayoq kallasiga shunday bir fikr kelgandi paltoni ham yechib o'tirmay shartta jo'nab qolmoqchi bo'ldi bularning jazosi shu bir o'kinlariga tushsinchi ana o'shanda ko'ramiz degan xayol boshidan lip etib o'tdi lekin bunga jur'at qilmadi buning ustiga bu odam noaniqlikni yoqtirmasdi qanday vaziyat tug'ilganligini anglab olmoq kerak edi modomiki uning amriga xilof ish tutilibdi demak bunda bir gap bo'lishi kerak shunday bo'lgach gap nimadaligini yaxshisi oldindan bilib olgan ma'qulroq edi jazolash qochmaydi bu har doim ham uning qo'lidan keladi umid qilamanki safarlaringiz yaxshi o'tgan bo'lsa kerak quruqqina qilib pulxer aleksandrovnaga murojaat qildi u xudoga shukur pyotr petrovich juda xursandman avdotiya romanovna ham charchab qolmadilarmi men yoshman quvvatim bor charchamayman lekin oyim biroz qiynaldilar deb javob berdi dunya nima ham qilardik bizning milliy yo'llarimiz juda uzun nima deymiz onajon rossiya bepoyon sizlarni kutib olishga chiqmoqchi edim lekin ishlardan qutulishning siri epini qilolmadim biroq umid qilamanki hammasi joyida bo'lgan bo'lsa kerak oh unday emas pyotr petrovich biz juda qiyin ahvolga tushib nima qilarimizni bilmay qoldik boshqacha bir ohangda shosha pisha dedi pulxeriya aleksandrovna agarda xudoning o'zi bizga kecha dmitriy <mí> prokofivichni yetkazmaganda juda ham nochor ahvolda qolardik mana u kishining o'zlari ham shu yerda o'tiribdilar dmitriy prokofevich razumixin deb qo'shib qo'ydi u razumixinni lujinga tanishtirarkan tanishish sharafiga muyassar bo'lganmiz kecha to'ng'illadi lujin razumixinga yotsirab qarab keyin qovog'ini solib jim bo'lib qoldi umuman olganda petr petrovich jamiyat ichida g'oyatda iltifotli ayni paytda ham izzat talab bo'lgan odamlar sirasidan edi lekin qizig'i shundaki bu odamlar ish o'zlari aytgancha bo'lmasa jindakkina ularning chizgan chiziqlaridan chiqilgan bo'lsa darhol o'zlarini butunlay yo'qotib qo'yadilar va anjumanni qizitib yashnatib o'tiradigan kishilardan ko'ra ko'proq bir qop unga o'xshab qoladilar o'rtaga yana jimlik cho'kdi raskolnikov miq etmas abdotiya romanovna vaqti soati kelmaguncha og'iz ochgisi kelmas razumixinning esa gapiradigan gapining o'zi yo'q edi shu boisdan yana pulxera aleksandrovnaning o'zi tipirchilab qoldi marfa petrovna qazo qilibdi eshitdingizmi deya gap boshladi u o'zining eng sinalgan vositasini ishga solib ha eshitdik hammadan oldin menga xabar berilgan va sizga shuni ma'lum qilmoqchimanki arkadiy ivanovich svidrigalov jufti halolni mozorga qo'yib bo'lgan zahoti shoshilinch suratda peterburgga qarab yo'l olibdi menga kelib yetgan xabarlarga ko'ra mana shunday peterburgga bu yergami xavotirlanib so'radi dunishka va oyisi bilan ko'z urishtirib oldi xuddi shunday o'z o'zidan ravshanki u bu ishni bekorga bir maqsadsiz qilmagan agar shoshilinch suratda yo'lga otlanganligi va bundan ilgari bo'lib o'tgan voqealarni esga oladigan bo'lsak yanada tushunarliroq ko'rinadi yo rabbim nahotki u bu yerda ham donishkani o'z holiga qo'ymasa qichqirib yubordi pulyeria aleksandrovna menimcha agarda o'zlaringiz u bilan ko'rishib u yoki bu masalada muomala qilaman deb aytmasangizlar unda na sizning va na abdotya romanovnaning tashvishlanib o'tirishiga o'rin yo'q o'zimga kelganda shuni aytishim şun mumkinki men uning qayerda to'xtaganligini kuzatib axtarib yuribman oh meni qanchalar qo'rqitib yuborganingizni bilsaydingiz deb davom etdi pulxer aleksandrovna men uni bor yo'g'i ikki marta ko'rdimu lekin ko'zimga balo qazoday bo'lib ko'rindi balo qazoday marfa petrovnaning o'limiga o'sha sababchi bo'lgan men bunga ishonaman unday bo'lmasa kerak menda aniq ma'lumotlar bor bilmadim balki u voqealarning borishini tezlashtirgan bo'lsa ehtimoldan xoli emas buni alamning ma'naviy tazyiqi deyiladi lekin uning axloqi umuman olganda ma'naviy qiyofasiga kelganda sizning gaplaringizga to'la qo'shilaman u hozir boymi yo'qmi va marfa petrovna unga biror narsa qoldirganmi bilolmayman menga juda tez orada bu narsalar haqida ma'lumot yetkazishlari kerak lekin bu yerda peterburgda cho'ntagida ozgina mablag' bilan ham u yana eski ishlarni davom ettiraverishi mumkin u uchiga chiqqan buzuq va yaramasliklarga mukkasdan ketgan odam men asosli ravishda taxmin qilishimcha sho'rlik marfa petrovna sakkiz yil burun baxtiqarolik qilib uni sevib qolgandan keyin hamma qarzlarini to'lagan va boshqa bir narsaga sababchi bo'lgan dahshatli odamning aqli bovar qilmaydigan bir qotillik sodir bo'lgan shu boisdan u sal bo'lmasa sibirga jo'natilay degan faqat marfa petrovna u yoqqa yugurib bu yoqqa yugurib gazak olib ketmasdan hammasini amallab bosti bosdi qilganu yopig'li qozon yopiqligicha qolgan bu odam mana shunaqa agar bilgingiz kelsa oh xudoyim qichqirib yubordi pulxer aleksandrovna raskolnikov diqqat bilan eshitib o'tirardi siz bu haqda aniq ma'lumotlarim bor deb rostdan aytyapsizmi deya alohida uqtirib jiddiy ohangda so'radi dunya apna, ozı, sorad ki, bu gapni marfa petrovnaning o'zi maxfiy suratda o'z qulog'imga aytgan shundan ham ko'z yumib bo'lmaydiki yuridik jihatdan bu ish juda chigal va qorong'u bu yerda bir reslix degan xotin turar edi hozir ham shu yerda yashasa kerak o'zi musofirlardan buning ustiga chakana sudxo'rlik ham qiladi boshqa ba'zi ishlar bilan ham shug'ullanadi janob svidrogalov mana shu resli bilan uzoq paytlardan beri ancha muncha yaqin munosabatda sirliroq aloqada bo'lib kelarkan ana shu reslikning qo'lida uzoq bir qarindoshi o'n besh va hattoki o'n to'rt yoshlardagi kar soqov qizcha turarkan reslikning uni ko'rgani ko'zi yo'q otgani o'qi yo'q ekan bir tishlab non beradigan bo'lsa boshiga bir musht urib ham qo'yarkan juda rahmsizlik bilan kaltaklarkan bir kuni shu qizchani bolaxonadan bo'g'ib o'ldirilgan holda topishadi o'zini o'zi o'ldiribdi degan fikrga kelishadi odatda rasmiy ishlar qilib bo'lingach shu bilan masala barham topadi lekin keyinroq bir xat tushadi unda bola vidergayev tomonidan vahshiylarcha haqoratlangan deb yozilgan bo'ladi to'g'ri bu xatni juda bemaza xulqi rasvo boshqa bir nemis xotini yozgan ekan marfa petrovnaning quyida pishtilik bilan qilgan harakati tufayli va ancha pullar sarflangandan keyin bu xat ham oradan yo'qotilgan bir shov shov bo'lib shu bilan bosilgan lekin shu shov shuvning o'zi qiziq abdusya romanovna siz bundan olti yil ilgari ularning xonadonida qiynab o'ldirilgan filip degan kishi haqida eshitgan bo'lsangiz kerak u paytda hali krepostnoy huquqi amalda edi men aksincha o'sha filip o'zini o'zi -uzu osib o'ldiribdi deb eshitgandim juda to'g'ri lekin janob v qiynoqlarga og'ir azoblarga chidolmasdan o'zini o'zi -uzu o'ldirgan bechora bundan bexabar ekanman deb quruqqina javob berdi dunya lekin u odamning juda g'alati tarixi qulog'imga chalinganday bo'lgandi filip deganlari sal vosvosroq allaqanday xonaki falasuflardan ekan odamlar uni o'qib miyasi aynib qolgan deb yurishardi uni janob mazax qilib ustidan kular ekan shuning uchun uni kaltakka emas kalakaga chidamay o'zini osib qo'ygan deb yurishardi mening oldimda kishilarga yaxshi muomala qilardi odamlar garchi uni filipning o'limiga sababchi bo'ldi deb ayblashsa ham lekin yaxshi ham ko'rishardi avdotiya romanovna siz nimagadir uni oqlaydigan bo'lib qolibsiz dedi lujin labini burib dudmali kularkan u chindan ham ustamon va xotinlarni o'ziga tortadigan kishi bunga g'alati bir tarzda o'lgan bechora marfa petrovna ayanchli misol bo'la oladi u odam hech shubha yo'qki yana yangitdan bir urinib changal tashlab ko'radi shuning uchun ham men siz bilan oyingizni ogohlantirib qo'ymoqchi bo'ldim xolos menga qoladigan bo'lsa u kishi yana qarz qurzning botqog'iga botib yo'q bo'lib ketadi deb qattiq ishonaman marfa petrovna ko'proq bolalarni o'ylab unga tuzukroq bir narsa qoldirmagan bo'lsa ham kerak ehtimol ozroq arzimagan ochdan o'lmaslikka yetadigan mablag' qoldirgan bo'lsa ham bordir lekin unga o'xshagan tiyiqsiz odamga bu bir yilga ham yetmasa kerak pyotr petrovich sizdan iltimos dedi dunya keling janob svidrgaov haqida gaplashishni bas qilaylik mening yuragim siqilib ketyapti u hozir mening oldimga kelgan edi dedi to'sindan raskolnikov jimlikni buzib hamma hayron bo'lib unga qaradi hatto pyotr petrovich ham hayajonlanib ketdi bundan bir yarim soat muqaddam men uxlab yotgan edim u oldimga kirib meni uyg'otib o'zini tanishtirdi deb davom ettirdi gapini raskolnikov dunyoni suv bossa to'pig'iga chiqmaydigan shod quvnoq odam ekan siz bilan chiqishib ketamiz deydi menga aytmoqchi u sen bilan ko'rishmoqchi donya mendan juda iltimos qilib yubordi menga hatto o'rtangizda bo'ladigan gapga vositachilik qilishimni iltimos qildi uning senga aytadigan bir taklifi bor ekan bu taklifi nimadan iboratligini menga ma'lum qildi bundan tashqari u meni ishontirib aytdiki marfa petrovna qazo qilmasidan bir hafta oldin senga dunya uch ming so'm pul vasiyat qilib qoldiribdi sen bu pulni tez kunlar ichida olishing şey mumkin ekan xudoga shukur qichqirib yubordi cho'qinib olgan pulxer aleksandrovna uning xotirasi uchun doim fotiha qilib qo'y dunya ibodat qil ha Xa, rostan ham shunday bo'lgan chiqib ketdi lujinning og'zidan xo'sh xo'sh undan keyin nima bo'ldi shoshiltirdi akasini dunya keyin u o'zining unchalar boy emasligini butun mol mulk bolalarga tekkanligini ular hozir xolasinikida yashab turishganligini aytdi keyin o'zi hozir mening uyimga yaqin yerda turganligini so'zladi lekin qayerda bilmayman so'raganim yo'q lekin uning dunishkaga nima gapi bor ekan so'radi qo'rqib ketgan pulxera aleksandrovna senga aytdimi ha aytdi nima gap ekan keyin aytaman raskolnikov gapdan to'xtab choy icha boshladi